ya'ni jamiyatda bo'ladigan muammolarda o'zini fikrini to'g'ri deb bilib o'sha narsani yetkaza olyapti. Chiqaryapti, gapiryapti, bo'lmasa kechki kelsa tushib o'tirgan yo'q. Bizda sal ushlab turib gapirsam urushmasmikan? Kimdir omnaq qilmasmikan? Omnaq bo'lmasmikan deb o'ylaymiz. Ular lekin shu narsani o'ylamayapti-da. Mana shu filtr borku, ya'ni men hozir mana chiqib turib hozir 10 kishiga bir masalani xatoligini aytsam, hozir 10 kishidan hatto 2 kishi bo'lsa ham menga shuni ham aytasanmi deb turib gapirishini oldindan men o'ylasam, hali gapirmasimdan o'zi men o'zimga qandaydir so'z erkinligini to'sib qo'ygan bo'laman. Hali u men gapirganim ham yo'q, lekin ularning fikrini o'zi bizni ana filtrdan o'tkazmayapti. Ya'ni inson qo'pol qilayotganda mahallasidan tashqari chiqqani yo'q. Tasavvur qiling. Kerak bo'lsa bizni o'zbek xalqimiz madaniyatida ozgina shu sab qiyinchiligi bor, tan olish kerak. Kerak bo'lsa so'z erkinligi oiladan tashqari chiqmasligi mumkin. Ya'ni oilani o'zida mana bu bechora farzand repressiv hukumatga duchor bo'lishi mumkin. Ha. Bu unib o'ssa qanday u ziyoli qatlam bo'lishi mumkin? Ya'ni ziyoli qatlam bo'ladi, o'z fikrini ayta olmaydigan ziyoli qatlam bo'ladi. Lekin biz uni o'zi ziyoli qatlam deya olmaymiz. Qaysi jamiyatda ziyoli qatlamlar kam bo'lsa, u jamiyat boshqa bir tuzumga qaram bo'lib qoladi.